Qayerdan sizniki aka? Yuradi mahalla Karayev ishladi. Ha, Koson tomon. Ish nima ishda? Ish dehqonchilik, chorvachilik. Kurashlarga ham chiqib turasizmi Navro'zda? Chiqmaysiz. Endi qara. Sizni ehtimol yoshligingizga chiqasiz-da? Ha? Aman bo'ling. 2022. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Zo'r aka. Men taksidaman. Boyakdagi cheqa tushib qolib, telefon qolib ketdi-da. Shuni iltimos aytib yuboring. Xo'p. Sizda odamlar ko'paysin. O'tgan hafta birov kasholarga qolib ketganiga ham ketirib berdi, egasi kelib olib ketdi. Men nomerim buncha sim kartasi yo'q ekan. Men qilaman dedim, qilmadi-da. To'xtang bo'lmasa. Mashinangizda telefon raqami. Sizni o'zingiz telefon nomeringiz nechi? 97 954 6904. Boshdan ayting-da. 97 954 6904. Men o'zim telefon nomerim. Menga telefon qilsa men beraman o'shani. Qayerqadi o'sha yigit? Xo'p, endi hozir qo'yib yuboraman, sizga telefon qilishadi. Ha, shunday. Xo'p, mana shu telefonning egasi baribir telefonning egasi bo'lsa, kodlangan ekan-ku, kodini o'zi ocha oladi-da. Kodini termay turing. Sen egasi bo'lsang, ayt kodini deysiz, temboli 8 ta ekan. Aldangan bo'lmaydi-da. Kimdir meni telefonimda deb ham kelib olib ketishi mumkin-ki. Kodi nechi deysiz? Kodini to'g'ri aytsa, mana 8 talik kod ekan. O'sha ega bo'ladi. Ko'rsangiz ham taniysiz. Taniyman u bilan yigitni. Telefoningiz qolib ketgan ekan. Mana taksi qidirib yurmang bu odamni. Telefon nomerlarini aytibdilar. Mana telefonim sog' salomat. Telefon raqamingizni ham bir marta ayting. 97 954 6904. Men o'zimga telefon qilsalar beraman. Mana bir Qashqadaryo yangiliklarda bo'lib qolgan mana. O'zimcha o'ylab ko'rdim-da, shunday qilsam bo'ladi. Shaqlayversa yechaman. Mayli aka, sizda odamlar ko'paysin. Vijdonan odam. Mashinalarga tushib qolgan. Telefon raqamlarini qo'ydilar. Telefon qilib oling. Kodini bilib o'zlari ko'rib taniydilar. Men yonimga kodini ochadi beraman lekin. Men hozir yuzini mana eslolmay qolaman-da. Malades lekin qayerdan o'zizniki? Men Eskisharda turaman. Omon bo'ling aka. Sog' bo'ling. Malades gapi. 5-iyul 2026-yil yakshanba kuni kelibdilar. Soat 1dan 17 ta o'tgan. Aka, nima haqida gaplashyapti ikamiz? Omon bo'ling. O'sha payt abizning nomi ekan sizda. Vojoni. Yo, anavida. O'zingiz nomingizmi? Siz ham YouTube'dan ko'rib kelyapsiz-ku. Mana shu yigitlarning mehnati. Ha aka. Aytdim-ku bu odam meni yengadi. Tushiradigan odam ko'rinmaydi. Da, unday baland aytmang, jon aka. 2022 unday baland olmaydi. Qancha yurgandi? 44 ming. Kraskasi yo'q. Benzinga. Unday baland narxlar olmaydi. Qanday Instagramdan faolmisiz? Chin guring ayting faqat. YouTube'dan, Instagramdan ko'rib borasizmi? Unday narx yo'q-ku. Kelishtirib bir dal guring qiling, olaman aka mashinani. Mang. Bitta ko'ring. Bir narx aytaman, to'g'ri kelsa olaman. Yomon narx emas, zo'r narx bo'ladi. Bo'lsa bering 95 million narx pul bera olaman. Mayli, biz bo'lsa ham mayli. Chin guring, lekin 100 ga ola olmayman. 105 ga 2023 metalli abizlar borlarni sotaman-da. Olon aka. Kulib keldingiz, o'ldirib ketasiz-da siz. Aniq-da. 95 million bering. Yomon narx so'ramadim, biz bo'lsa ham. Yo'q, abiz yo'q, benzinga. Xarajat katta mashina, chin. Bilaman, baland olgansiz, falon aka. Ya baland olib ham siz salonni olgansiz-ku. 125 million. Endi o'sha pulga sotmoqchi bo'lyapsiz. Yo. Menga nasicha, ya. Bunga foyda berish kerak. Ya, unday bo'lmaydi-da. Foydalanib qolgansiz o'zingizga bilinmaydi-da. Misol, uylanganingizdan keyin xotiningizni 5 yildan keyin haydayman desangiz, ballarni olib qolaman desangiz, xotiningiz yo'q deydi-ku. Ketsa hammamiz ketamiz. Bo'lmasa yo'q deydi. Siz ham bundan foydalangansiz, balasini olib qolgansiz uyingizga. To'g'rimi? Yaxshi yomon kuningizga xizmatini qildimi? Mana o'sha narsa qoldi-da endi xizmat sizga. Bitta guring aka, 95 million zo'r so'radi. Ko'nglingiz yuzidimi? Aytavering. Men ola olmasam, men sizni mashinangizni aytib ko'raman. Kimdir olsa olsin. Sizga bo'laykanni aytganman, kuni ularga yo'q akajon. Qaysini aytib bo'ladi? 125 ta. Ha, 25 dan kam ham bermaysizmi? Iloji bo'lsa bermoqchiman. Avval bo'ling. Siz birinchi ma'lum keldingiz-da. Siz bitta ikkita joyga borishingiz kerak-da baribir. Bir ikkita joyga savdolarni bir ko'rishingiz kerak-da. Ishimiz bitadi siz bilan. Lekin hozir bitmaydi. Hozir sizni bu narx aytishlaringiz juda baland. Oho.
mayli nechi pulda aytib ko'ray yilga 100 deb aytib ko'raymi 105 deb aytib ko'raymi aka 110 deb aytib ko'raymi men qisqasi aka sotmayganlar shunday deb aytsam yaxshi mashina sotilmaydi bir mashinamni faqat ko'rsataman sotari yo'q akalar xafa bo'lmanglar